Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bugungi roligimiz ana ishdan charchab kelib, ovqat qilishga erinayotgan insonlar uchun tez tayyor bo'ladigan taom ko'rsatamiz, ham musofirdaylar uchun idealni bo'ladi. Saharlik va iftorlik uchun ham konkretni poylab o'tirmasdan shu qovurib bitta tiqib qo'yasiz, shu bilan paqar-paqar ketdik. Qani bismillahir-rohmanir-rohim. Allohim yuzimizni yorug' qilsin. Banisada yotgan barcha bemorlar dardlariga yaratganiga shifo bersin. Uylanmaganlar uylansin, turmushga chiqmaganlar turmushga chiqib, maza qilib yayrab yashasin. Ketdik. Kartoshka, piyoz, pomidor, go'sht, pripravalar va duxovka kerak bo'ladi. Bosdik. Birinchi nachingani tayyorlab olamiz. Frikadelka qilamiz, idealni qilib. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang hech ham topilmaydi. Tamga qarab pripravalar. Mirch. Ozgina chariq yog'i bor ichida. Chiqarib olamiz. Tayyor. Bir dona tuxum chaqamiz. Yumshoqqina mazza taom bo'ladi inshaalloh. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab, podдержка berayotgan obunachilar qo'l ko'zlaring dard ko'rmasin, murodlaringga, maqsadlaringga erishinglar. 500 dan ortiq video retseptimiz bo'ldi. Do'styorlarga ulashtiringlar. Ramazon oyida albatta oilangiz uchun, do'styorlaringiz uchun, musofirda yurgan komanda kollektivlar uchun tayyorlab beringlar. Xo'p. Nachinga tayyor. Ana endi. Imkoni bo'lsa gul pichoqda kartoshkalarni yaxshilab maydalab olamiz. Yaqinlashtiring studio. Piyozni ham shu kartoshkani ichiga marinovka qilib olamiz. Ozgina yog'. Tamga qarab tuz. Universal. Bulg'or tuyulgani. Ozgina zira. Joni dilim. O'zingiz bilasiz. Tuz bilan kartoshkani ezib olsangiz, tezroq pishadi-da, tushunyapsizmi? Tuz tezroq singiydi ichiga. Go'sht ham xuddi shundayda. Qancha go'shtni ezilsa, mana shu mijib orilsa, tez pishadi. Bismillah. Terib chiqamiz kartoshkalarni. Ana endi do'lmachoklarni qo'yib chiqamiz.
Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Kelajak avlod tarixda qoladigan yetuk insonlar bo'lib yetsin. Qaysi kasb egasidan bo'lishidan qat'iy nazar xalqqa manfaatimiz tegsin, xalqqa yordamimiz tegsin. El yurtga, mahalla-ko'y, qo'ni-qo'shni, do'st birodar, aziz ahli ayollarga yordami tegadigan inson bo'laylik. To'g'rimi? Qolgan pomidorlarni cho'pillab olamiz. Tayyor. Bismillahirrohmanirrohim. Yiqilganlar oyoqqa tursin, Allohim hammamizni omadimizni bersin. Tayyor. Duxovka yonib, duxovka qiziq holatda. Gradusni aytib o'taymi? Tak, 250 gradusga где-то 30-35 daqiqaga qo'yamiz, qaysi holatda bo'lar ekan. Agarda kartoshkasi pishmasa, falga yoki pergament tepasidan qo'yib olamiz. Xo'p, ketdik. Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Qarang, qadrdonim. Где-то 35 daqiqa o'tgandan keyin ustiga falga olib qo'ydim. Kartoshkalar yana ham singib pishish uchun. Mana bunga beramiz. Bismillah. Eriydigan suvni chiqarib olasiz. Erimasa ham bo'laveradi. Xuddi mana shu holatda dasturxonga mana shu holatda qo'yaverasiz, xo'pmi? Qarindosh o'qib qolsa ham, mehmonga xuddi shu holatda qo'ying, tomini ketkizib qo'yasiz. Yengil eritib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Lekin taomlarimiz, o'rgatayotgan retseptlarimiz ibodatlarga quvvat bo'ladigan taom bo'lsin, retsept bo'lsin. Kashinchi yaproqlarni terib chiqamiz. Buni tayyorlab bersangiz, ancha-muncha restoran ham qiyshayib qoladi, tushuningiz, oilangiz uchun. Xo'p. İnşallah tayyor mana. Qadring bilgan ulfatingdan ayrilma. Keyingi yangi reseptlarga ko'rishguncha yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariyada o'z izohingizni qoldirib, do'st yo'llarga tarqatib qo'yinglar. Paka-paka. Uzoq masofadan bizga bergan bu yordamlaring Alloh rozi bo'lsin. Dard ko'rmang. Yaxshi insonsiz.